Assalomu alaykum. Efirda Samarqand viloyat hokimligi axborot xizmati hamda viloyat radio kompaniyasi bilan hamkorlikda tayyorlangan Samarqand hafta ichida axborot tahliliy dasturining navbatdagi soni. Dastur taqdimoti bilan studiyada men Shahboz Nazarov. Demak, tanishing bugun dasturimizda. Davlat xizmatlarini ko'rsatishda qonun buzilish holatlari mavjudmi? Viloyat rahbari hududlarda olib borilayotgan obodonlashtirish ishlarining borishini ko'zdan kechirdi. Bulung'urdom axborot vositalari vakillari uchun press-tur bo'lib o'tdi. Paxtachi tumanida qator obyektlar foydalanishga topshirildi. Samarqand xalqaro aeroporti xalqaro aeroportlar kengashining Yevropa bo'limi reytingida yo'lovchilar oqimining o'sish sur'atlarida top 5-likka kirdi. Viloyat hokimligida jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlarini ko'rsatish sifati hamda xizmat ko'rsatishda yo'l qo'yilgan qonun buzilishi holatlari muhokama qilindi. Qayd etilishicha, 2023 yilda davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida 14800 ta holatda qonun buzilishiga yo'l qo'yilgan. Shundan 9988 ta holatda davlat xizmatlari ko'rsatish muddatlari buzilgan. 1642 ta holatda murojaatlar asossiz rad etilgan. 849 ta holatda ortiqcha hujjat talab qilingan. 425 ta holatda to'g'ridan-to'g'ri davlat xizmatlari ko'rsatilgan. Viloyat sektorlari, korxona va tashkilotlar rahbarlari ishtirok etgan muhokamada qonun buzilishiga yo'l qo'yilishi sabablari sohalar kesimida tahlil etildi. Jumladan Samarqand suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati va uning tuman shahar filiallari tomonidan 3986 ta davlat kadastrlari palatasining viloyat boshqarmasi va tuman shahar filiallari tomonidan 2895 ta, qurilish va arxitektura idoralari tomonidan 1772 ta, sog'liqni saqlash muassasalar tomonidan 1338 ta, hududiy elektr tarmoqlari korxonasi Samarqand filiali va uning tuman shahar bo'limlari tomonidan 1131 ta holatda davlat xizmatlarini ko'rsatishda qonun buzilishiga yo'l qo'yilganligi sabablari va hisobi so'raldi. Vakolatli idoralarning rahbarlari nomiga 33 ta taqdimnoma va 633 ta ogohlantirish xatlari kiritilganligi, 501 nafar aybdor shaxsga ma'muriy jarima jazosi, 56 nafar shaxsga intizomiy javobgarlik chorasi ko'rilgan ligi ma'lum qilindi. Muhokama yakunida rahbarlar va davlat xizmatlarini ko'rsatishga mas'uliyati biriktirilgan xodimlar rasman ogohlantirildi. Viloyat prokuraturasi tomonidan har bir holatga huquqiy baho berilishi belgilandi. Samarqand viloyati hokimi viloyatning bir qator tumanlarida olib borilayotgan obodonlashtirish ishlarining borishini ko'zdan kechirdi. O'rganish ishlari Pastarqom tumanidan boshlandi. Hokim Chortut mahallasidagi aholi xonadonlarida bo'lib, ularning muammolari bilan qiziqdi. Aniqlangan kamchiliklar yuzasidan hokim yordamchisi, mahalla raisi va faollarga tegishli tushuntirishlar berildi. Ariq zovurlarini tozalash, aholi tomorqalarining ko'klamgi mavsumiga tayyorlash va ekin ekish uchun yerlarni ag'darish, hasharlarni muntazam o'tkazish zarurligi ta'kidlandi. Tuman sektorlari rahbarlari bilan muloqotda hudud qabristonini obodonlashtirish, yangi ish o'rinlarini yaratish, aholini kambag'allikdan chiqarish, aholi farovonligini oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Bir haftadan so'ng yana o'rganish ishlari olib boriladi. O'rganish ishlari Kattaqo'rg'on shahri va Kattaqo'rg'on tumanida ham davom ettirilib, hududni obodonlashtirish ishlarining holati ko'rib chiqildi. Shu bilan birga viloyat hokimi Kattaqo'rg'on tumanidagi Yangi hayot va Islomov massivlaridagi Urgut Erkin iqtisodiy zonasi filialini tashkil etish loyihasi bilan ham tanishdi. Bulung'ur tumani hokimligi tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur o'tkazildi. Jurnalist va blogerlar 2023 yilda foydalanishga topshirilgan ijtimoiy soha obyektlari faoliyati bilan tanishdi. Birinchi obyekt Bulung'ur tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabi bo'ldi. Bu yerda umumiy maydoni 540 kvadrat metr bo'lgan yangi sport zali barpo etildi. Uning qurilishiga 3 milliard so'm mablag' sarflangan. Sport zalida bolalar sportning 17 turi bo'yicha shug'ullanishlari mumkin. Maktabda hozirda 1243 nafar bo'lajak chempionlar tarbiyalanmoqda. Bulung'ur tumanida bilasizlar, bu 3 kere olimpiada ishtirokchisi, Osiyo o'yinlari Mo'minjon Abdullayev yetishib chiqqan, mini futboldan bu Ardusda o'ynagan, hozir O'zbekiston yoshlar terma jamoasining bosh murabbiy Tajibayev Shuhrajon shu yerda tahsil olgan,
Bilasizlar kecha Xanjouda bo'lib o'tgan 19-chi Osiyo o'yinlari va 5-chi para Osiyo o'yinlarida Muxtor Sanjar para tekvondo bo'yicha faxrli 3-chi o'rinni egalladi. Bulung'ur tuman sport maktabida bu yil davlat buyurtmasi asosida 40 ta O'zbekiston sport ustaligi nomzodi 270 ta bu sport razrachilar bizga tayyorladik. Davlatimizni bayrog'i shu chet mamlakatlarda ko'tarilib O'zbekiston madhiyasi yayrashiga bizlarni o'zimizni hissamizni qo'shamiz va bizni nimamiz faqatgina shunga yarasha bizni mehnat qilishimiz kerak. Navbatdagi manzil 72-chi sonli umumta'lim maktabi bo'ldi. U 240 o'ringa mo'ljallangan 2023 yilda Chorbog' mahallasida 5 milliard so'm muomillik mablag' evaziga qad rostladi. Yangi ta'lim muassasasida o'qish joriy yilning yanvar oyida boshlangan. O'quvchilar avvallari uylaridan 5-6 km uzoqlikda joylashgan 17-chi umumta'lim maktabda tahsil olishgan. 13-chi maktabimizda 1555 nafar o'quvchi o'qib, 1.8 koeffitsiyentni tashkil etar edi. Bu ayni muddao bo'ldi. O'quvchilar hozir masofasi yaqinlashdi. Ham mana shunday ko'rinishdagi chiroyli zamonaviy maktab barpo etildi. 3-chi chorakdan boshlab o'z faoliyatini boshladi. Maktabda sinf xonalari, faollar zali, direktor xonalari, maktab rahbarlari xonalari hammasi hozirgi zamonaviy ko'rinishda chiroyli qilib qurib bitkizilib topshirildi. Bugun Chorbog' mahallasida bunday muhim inshootning foydalanishga topshirilgani bu maktab o'quvchilarining ham ularning ota-onalarini ham xursand qildi. Chunki buni ular uzoq yil kutishgan edi. Qishloqdagi maktab bilan birga yangi 35-chi sonli davlat bog'chasi ham foydalanishga topshirildi. Bu maktab biz uchun mahallamizda ham ma'naviy, madaniy, siyosiy tadbirlar uchun ham juda kerak edi. Maktab bilan birgalikda mana faollar zali ham qurib berilgan. Mahallamizda bo'layotgan madaniy, ma'naviy tadbirlar, siyosiy tadbirlar ham mana shu maktabimiz faollar zalida o'tkazilib kelmoqda. Bu azaliy fuqarolarimizni azaliy orzulari 2 yilda hammasi ushaldi-da. Mana zamonaviy bog'cha qurildi, zamonaviy maktab qurildi. Bundan xalqimiz juda xursand, muhtaram prezidentimizdan, rahbariyatimizdan minnatdor. Tumandagi Oqtosh mahalla fuqarolar yig'inida ham 30-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim muassasasining yangi binosi barpo etildi. U investitsiya dasturiga muvofiq qurilib, buning uchun 5 milliard so'm mablag' sarflangan. Bog'cha 120 o'rinli maktabgacha yoshdagi bolalarga mo'ljallangan. Yangi obyektning foydalanishga topshirilishi tufayli 30ga yaqin kishi doimiy ish bilan ta'minlandi. Bugungi kunda mana shu Oqtosh mahallasida chekka hudud bo'lgani uchun davlat maktabgacha ta'lim muassasasi yo'q edi shu paytgacha. Hozirgi kunda Oqtosh mahallasida 360 nafar 3-7 yoshlilar mavjud bo'lib, shulardan 275 nafari qamrab olingan. Maktabgacha ta'lim bo'yicha qamrab olingan. Prezidentimiz hamda davlatimiz tomonidan barcha shart-sharoitlar yaratilib, bu yerdagi farzandlarining sharoitlarini ko'rib barcha aholi juda ham rozi va xursand. Ommaviy axborot vositalari vakillariga bugungi kunda Bulung'ur tumanida 3-7 yoshli 17,5 ming nafardan ortiq bolaning 13,5 ming nafarga yaqini yoki 76.5% maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olingani haqida ma'lumot berildi. Press-tur davomida jurnalistlar Fozil Yo'ldosh mahallasida joylashgan 12-chi sohibkor madaniyat markazi faoliyati bilan ham tanishdi. Bu yerda yoshlar folklor, dramaturgiya, tasviriy san'at, raqs va boshqa to'garaklarda bilim olishmoqda. Prestor Fozil Yo'ldosh muzeyiga sayohat bilan yakunlandi. Ta'kidlash joizki, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan o'zbek xalqining atoqli farzandi tug'ilib o'sgan hududda uning hayoti va faoliyatini yoritishga qaratilgan keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Ya'ni shoir xotirasini abadiylashtirish, adabiy merosni ommalashtirish ishlari olib borildi. Baxsh yashagan mahalla nomi o'zgartirilib, uning nomi bilan ataladigan bo'ldi. O'tgan asrning 80-chi yillarida uning shogirdi Meliboy Rahibov tashkil etgan uy-muzey binosi yangidan qurilib, atrofi obodonlashtirilib, aholining dam olish uchun zarur shart-sharoitlar yaratilib, Fozil Yo'ldoshning byusti o'rnatildi. Haytelbegi oilaviy poliklinika binosi 1980 yilda Paxtachi tumani hududida qurilgan bo'lib, 2005 yilgacha kolxoz mehmonxona sifatida faoliyat ko'rsatgan. Keyinchalik u tibbiy muassasaga aylantirilgan. Yillar o'tib, bino yaroqsiz holga kelib qolgan. Mahalliy budjetdan ajratilgan 3 milliard so'm mablag' evaziga bino yangidan qurildi. Bu haqda Paxtachi tumani hokimligi axborot xizmati xabar bermoqda. Yangilangan oilaviy poliklinikaning ochilishiga tuman hokimligi, keng jamoatchilik vakillari, nuroniylar ishtirok etishdi.
Poliklinika 10 mahalladagi 19 ming nafar aholiga xizmat ko'rsatadi. Aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish maqsadida tibbiy muassasaga 100 million so'mlik yangi tibbiy asbob-uskunalar va buyumlar xarid qilindi. Shu kuni tumanning Saroy mahalla fuqarolar yig'inining yangi binosining ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Yangi qurilgan mahalla binosi o'tgan 2023 yil tashabbusli byudjet loyihasi g'olibi bo'lishi evaziga qurildi. Qurilish ishlari 2023 yil sentyabr oyida boshlangan bo'lib, 450 million so'm mablag' evaziga qurilib bitkazildi. Mahalla binosida mahalla yetiligi samarali faoliyat yuritish uchun jihozlangan shinam alohida xonalar va xotin-qizlar tikuvchilik o'rganishlari uchun tikuv xona tashkil etilgan. Ta'kidlanganidek, mazkur bino 3300 ga yaqin aholiga turli yo'nalishlarda xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Samarqand xalqaro aeroporti xalqaro aeroportlar kengashining Yevropa bo'limi reytingida yo'lovchilar oqimining o'sish sur'atlari bo'yicha eng dinamik rivojlanayotgan aeroportlarning top 5 telikka kirdi. 2023 yil yakuniga ko'ra 2019 yilning shu davriga nisbatan 9% o'sish bilan o'z toifasida 3-chi o'rinni egalladi. Eslatib o'tamiz, 2023 yilda Samarqand xalqaro aeroporti o'z tarixida birinchi marta 1 million ko'rsatkichdan oshdi. Bu 2022 yilgi rekord yilga nisbatan qarab 105% ga ko'pdir. Ayni paytda Samarqand xalqaro aeroportining yangi terminalini boshqaruvchi Air Marakanda aviakompaniyasi 24 ta aviakompaniya bilan faol hamkorlik qilib, Samarqand aeroportidan 18 ta yo'nalish bo'yicha reyslarni amalga oshirmoqda. Shundan 16 tasi xalqaro va 2 tasi mahalliy reyslar hisoblanadi. Bundan tashqari Silk Avia joriy yilning 5-fevraldan boshlab Toshkent-Samarqand-Samarqand-Toshkent reysida har kuni parvozlarni yo'lga qo'ydi. Avia chiptalar narxi 203 ming so'mni tashkil etadi. Ijodiy jamoamiz tomonidan e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar mana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.